Uchta yigit qayerdandir nasha topib olishibdi-da. Chekib olishibdi. Chekib olib uchalasi Taksida ketamizda, faqat qotib qolib qilmalar. Taksistlar bilib qolsa, yana militsiyaga berib yubormasin. Jim ketlaring, spokойно ketlaring. Shu qilmalaring bo'ptimi? Taksiga uchalasi o'tirib olib sekin ketishga ekan, taksist hayron. Ukalar, sizlar mabodo nasha chekmadinglarmi debdi. Va zappalu. Uka, hididan bildingizmi yo ko'zimiz qizarib ketibdimi uka? Yo'q, uchaloving ham oldi o'rindiqqa o'tirib olib jim ketyapsanlar.